Questo è il questo è! Belarusda Aleksandr Lukashenkoning inauguratsiyasi sabab yangi namoyishlar boshlanib ketdi. Tadbir haqida oldindan hech kim hech narsa bilmadi. Rasmiy marosim bo'lib o'tgandan so'nggina uni ko'chalardagi katta ekranlar orqali namoyish qilishdi. Inauguratsiya bo'lib o'tganidan keyin Lukashenko harbiylarga minnatdorchilik bildirdi. Все вы, стоящие передо мной, поймёте, что вы спасли мир на этом клочке земли, отстояли суверенитет и независимость нашей страны. Yevropaning ayrim davlatlari inauguratsiyadan so'ng Yevropa ittifoqi AQSh kabi saylov natijalarini tan olmasligini eslatdi. Muxolifat Lukashenkoni omon prezidenti deb atadi. Namoyishchilar kunduz kuni to'plana boshladi. Kechga borib odamlar ko'paydi. Keyin esa keskin ushlashlar boshlandi. Я отхожу. Namoyishchilarni shuningdek suv purkagich mashinalarda tarqatishdi. Мало вы убили людей. Интересно, когда его расстреляют, что вы делать будете, а? Пацаны. Bir namoyishchini esa krakash qutqarib qoldi. Odamlarni savdo markazlarining qo'riqchilari ham himoya qildi. Minsk ko'chalariga Lukashenko tarafdorlari ham chiqdi. Ammo ularning namoyishchilar bilan uchrashuvi tinch o'tdi.